o'g'iljon va bir yani, harika birgalikda xarikaning uyiga kelishdi ya'ni o'g'iljon xarikani kuzatib qo'ydi ammo o'g'iljon xarika bilan xayrlashgisi kelmas edi chunki u o'zining sevgilisi bilan qolishni juda juda istardi va shu payt xarika undan ko'rib turganingizdek ishlar bo'ldi va o'g'iljon o'ziga o'zi özü ishonmasdi ey harika kel birgalikda rasmga tusha qolaylik ya'ni selfi qilaylik iltimos dedi harika esa buguni bilan nechinchi marta rasmga tushyapmiz zeriktirib yubording dedi yo'q yo'q to'xta iltimos qilaman to'xta dedi e, axir buguni bilan yigirma besh hattoki o'ttiz marotaba bo'lib ketdiku deganda ertaga ertalab vahlik turaman va buni tush yoki tush emasligini fahmlamay qolaman iltimos birgalikda rasmga tusha qolaylik harika dedi harika ham xop dedi va ular birgalikda selfiga tushishdi harika ham o'g'iljon ham bundan baxtiyor edi o'g'iljon o'zidayo'q xursand edi quvonchi ichiga sig'mas edi ammo harika shu paytda ko'chaning narigi boshida kelon ajoyib superkar mashinasini ko'rib qoldi o'g'iljon esa bu mashina bizning mahallada nima qilyapti ekan dedi harika ham ajablandi va ular bu mashina to'g'ri harikanin uyiga borib to'xtaganini ko'rdi va o'g'iljon aytdi men bu odamni taniyman bu berkning otasi dedi xarika esa rostdanmi aldamayapsan a dedi, isa, rostanma, yapsana, dedi. albatta aldamayapman shunda <coughs> o'g'iljon aytdiki men borib unga rahmat aytib kelay bo'lmasa deb iltimos qildi ammo harika yo'q bu ishni men qilishim kerak axir u menga yaxshilik qildi deya aytdi o'g'iljon esa bu y u meni o'pdi deb o'ziga sig'masdan ichiga sig'may uyiga qaytib ketdi keyingi qismda uyiga borgandan so'ng nimalar bo'lgani haqida to'liq gaplashamiz xayr